Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de merhamet kıladı. Estaizu billah. Ve tahkik biz adam balasını hürmetli kıldık. Sadakallahul azim. Hakikatte hayatta her bir narsa, her bir mevcudat, mahlukatlar insanın menfaati için hizmet kıladı. Başka bir ayette Allah Teala aytadı, Estaizu billah. Ve tahkik biz insanını en güzel surette, en güzel kılıp yarattık. Sadakallahul azim. Hakikatten hem insan hammadan güzel. İnsandan göre çuraylıraq buran bir hayvan yok. İnsanın yüzüge karasangiz, gözü, kaşı, kipriği, hammasi o'z o'rnida güzel. Bir kaşı yok adamı tasavvur qiling. İnsan ama nimadir yetişmeyotgandek bo'ladi. Her bir a'zoni o'zini o'rni bor. İnsanın güzelligiga, ko'rkiga ko'rk qo'shib turadi. Alloh taolo insonga ko'rish ne'matini, eshitish va gapirish ne'matini bergan. Mantiq fanida inson kim desa unga qisqa va lo'nda javob qilib aytiladiki, inson gapiruvchi jonzot. Demak, insonning gapirishi uni boshqa hayvonlardan ajratib turadigan eng birlamchi sifat. Gapirish boshqa jonzotlarda yo'q. İnsan eng mukammal gapiradi. Alloh taolo mana shu ne'matlarni insonga bergan. Bu bizni bir badanimizdagi bir ne'matlarning bir qismi. Agar butun hayotimiz mobaynidagi Allohning ne'matlarini agar sanasak, adog'iga yeta olmaymiz. Bizni banda o'laroq qiladigan ishimiz, vazifamiz bu Allohning ne'matlariga shukr qilishimizdir. Agar shukr qilsak, Alloh ziyoda qiladi. Ayet-i Kerime'de Allah Ta'ala o'zi merhamet kıladı. Estaizu billah. Eğer şükür kılsengiz ziyade kılaman. Eğer naşkurlik kılsengiz azabım kattıqdır. Dedi. Şükür kılış ve şükür hakkında gapirish bu bir balandparvoz gaplar emas. Abdullah ibn Abbas aytadılar. Şükür imanının yarımı. Şükür kılıcı adamın imanının yarımı but. Qolgan yarımı da Allah'a takva kısın. Agar noshukur banda bo'lsa, uni iymonining yarmi yo'q degani bu. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar, Allohning ne'matlarini e'tirof qilish, gapirish shukrdir. Gapirmaslik noshukurlikdir deganlar. U Allohning taqdiriga norozi bo'lishni qo'ying. Allohning bergan ne'matlarini gapirmaslikni o'zi noshukurlik deyaptilar payg'ambar alayhisolam. Bu haqda Alloh taolo Qur'onda ham aytadi, astag'fir billah. Ve elbette Rabbingizni nimetlerini zikir kılın, gapirin. Allah'ın nimetlerini itiraf kılışımızını Rabbimiz ham buyurgan. Hadis-i şeriflerini biri de Peygamber aleyhisselam aytadılar. Kim ağzıga şükür kımasa, kupiga ham şükür kımaydı. Bu hayatımızda tecrübede kup korgan narsamız. Bunu bir yaxshilik kılış, ihsan misalı da korsak yana ham oson bo'ladi. Mesela bir adam ozgina pul topadı. Ama ozgina ihson ham qiladi. Doğru, qilayotgan ihsoni juda kam, ama qiladi. İkinci bir toifa odam bor, u ham oz topadi va ozgina pul ihson qilishdan uyaladi. Shuni ham ihson qilaman, arzimagan pul bo'lsa. Xudo xolasa ishim yaxshi bo'lib ketsa, ko'p pul topadigan paytimda keyin katta-katta ihsonlar qilaman deydi. Shu bilan u odam yuraveradi. Ertaga u katta pul topadi, puli ko'payadi. Ama şu bilan birga uni harajatlari ham ko'payadi. Va yana avvalgidek topgan puli harajatlari bilan u bilan bu bilan bo'lib o'ylaydiki yetmayapti. Oilamdan orttirib bir ihson qila olmayman. Ajratsam ozgina pul ajrayapti. Xudo xolasa bundan da ishim yaxshi bo'lsa, keyin ihson qilaman deydi. Shu bilan u qachon ihson qiladi? Umri shu bilan o'tib ketadi. Shukr qilish ham xuddi shunday. Bugun ozga shukr qilmagan odam ertaga puli ko'paysa hozir aytganimizdek, yana uni xarajatlari ko'payadi. Bugun bitta non yegan bolamiz ertaga ikkita non yeydigan bo'ladi. Unda ham shukr qilmasak, qachon shukr qilamiz? Payg'ambar alayhisalom hadisining davomida aytadilarki, kim odamlarga shukr qilmasa, ya'ni odamlarga minnatdorchilik bildirmasa, u Robbisiga ham shukr qilmaydi. Xotin aytsa, erim bo'lgandan keyin boqadi-da desa, eri bir ro'zg'orlik qilib kelganda rahmat demasa, ha burchi boqadi-da desa. Er aytsa, xotinning vazifasi bo'lgandan keyin
uyini tozalaydi, ovqat qiladi, vazifasi deydi. U xotin bechora kun bo'yi uyda xizmat qiladi, ammo er rahmat demaydi. Chunki nimaga? Vazifasi deydi. Rahmat demaydi. Ha, agar shuni aksini qilsa-chi? Er ko'chadan ro'zg'orlik ko'tarib kelganida xotin "Ey dadasi baraka toping. Yozgan ro'yxatimdagi hammasini olib kelibsiz, Alloh rozi bo'lsin." desa, bechora er xursand bo'lib ketadi. Haliga ayoli ko'ziga farishtadek ko'rinib ketadi. Shu bilan birga xotin ham bir taom tayyorlaganida er aytsa-ki, "Baraka top xotin, ovqatni juda shirin qilibsan. Alloh sendan rozi bo'lsin." desa, o'rtadagi muhabbati ziyoda bo'ladi. Va mana shu odam bir-biriga, insonlarga rahmat deya olayotgan odam Allohning ne'matini ham e'tirof qila oladi. Ammo faqat haq-huquqlar ustiga bino qilingan hayotda yashagan odam, otam bo'lgandan keyin boqadida, erim bo'lgandan keyin qiladida degan uslubda katta bo'lgan odam Allohning ne'matlarini ham ko'rmaydi. "A shunday bo'lish kerak, bo'lyapti" deydi. Odam tug'iladi, ikkita oyog'ida yuradi, ko'zi ko'radi, tili gapiradi. "Shunday bo'lish kerak, bo'lyapti" deydi. "Yo'q. Birodar, Alloh seni ko'r qilib yaratganda nima bo'lardi? Tug'ma shol bo'lib tug'ilganingda nima qilarding?" Ammo Alloh unday qilmadi-ku. Shuning uchun Allohning ne'matlariga shukr qilaylik. Bugun ishimiz yurishmayaptimi? Allohdan so'raylik. Ertaga yurishadi. Bugun kam topyapmizmi? Ertaga ko'p topamiz. Faqat Allohga duo qilaylik, noshukr bo'lmaylik. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Astaezu billah, kim Allohga taqvo qilsa, Alloh unga mushkulotlardan chiqish yo'lini ochib qo'yadi va o'zi o'ylamagan tarafdan rizqini beradi." Oyatda Alloh taolo aytayapti, mushkulotlardan chiqish yo'lini ochadi. O'zi o'ylamagan tarafdan rizqini beradi. Sharti Allohga taqvo qilish. Taqvo esa shukr bilan bo'ladi. Noshukr odamni taqvodor deyilmaydi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Astaezu billah, albatta tezda shukr qiluvchilarni mukofotlaymiz." Alloh taolo barchamizni shukr qiluvchilardan, Allohning mukofotiga sazovor bo'ladigan zotlardan qilsin. Alloh hayotimizni bundan-da farovon ne'matlarini yanada ziyoda qilsin. Bizlarni esa bu ne'matlarni e'tirof etib, shukr qiladigan shokirlardan qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.